Assalomu alaykum, hurmatli avtovodiy obunachilari, e'tiboringizga egasini o'zidan bo'lgan 4-inch pozitsiya avtomat korobka Cobalt mashinamiz sotiladi. Namangan viloyat To'raqo'rg'on tumanining mashinasi 2015-yilda ishlab chiqarilgan deyilyapti. Xudo xolisa, akalar egasini o'zidan qaytarib o'tamiz. Yurishlari zo'r, xudo xolisa konditsionerlar ishlaydi. 4-inch pozitsiya full varianti. Xo'p, akalar minib yurgan ukamizni o'zi aytishi bo'yicha mana shu kapotimiz yengil kalta bo'lgandan keyin almashtirilgan ekan. Bir ichlarini ham ko'rib o'tamiz. Bismillah. Xo'p, mana shu yerda mana shu ko'rib turgan detalimiz almashgan. Mana shu yergacha kapotimiz almashgan. Ya'ni udar bo'lgan, oldidan udar bo'lgan, yetib olingan. Shuni hisobiga almashgan. Gazlari bor ekan, 3-chi pokoleniya deyilyapti. Konditsionerlar bor, ishlaydi. Texnik tarafdan rasxodlar yo'q. 2015-yil akala mashinamiz 354,000 yurgan ekan mashinamiz akalar. Xo'p, g'ildirak balonlarimiz holati yaxshi, ancha xizmat qilib beradi. Yonlardan ko'rinishlari. Orqonalar tonirovkasi bor ekan, ichlarini salonlarni ko'rib o'tamiz. Salon qismlari. Danniga yurgan mashina asosan bu mashinamiz. Avtomat korobka aytib o'tganimizdek 354,319 probek. Video registratorlargacha bor ekan. Antiradar ham bormi-ku? Yo'q. Yo'q-a? Xo'p. Salonning orqa qismi. Xullas, akalar, mashinamiz dehqonning o'zidan obrotga pul kerak ekan, sotilyapti. Bo'lish narxini aytib o'tamiz. Xudo xolasa ma'qul bo'lsa, ekranga nomerlarni qo'yamiz. Bemalol murojaat qilib sotib olishingiz mumkin. Xo'p, bagaj qismini ham ichlarini ko'rib o'tamiz. Hurmatli aka-ukalar, temir gazlarimiz bor. Metan gazimiz 90 talikmi uka? 90 talik temir gazimiz bor ekan. Mana shu yondan ham bitta ko'raylik tagini. Xo'p, zapaska balonimiz ham bor ekan, holati zo'r ekan akalar, taglari, orqalar butun pechat xudo xolasa. Oldida udari bor, xolos almashgan kapotimiz, qolgan yerlar xudo xolasa yaxshi. Konditsioner gaz quyilsa bo'ldimi? Ha, quyib berasizmi uni o'zingiz? Yaxshi. Demak, konditsioner ishlaydi, hurmatli aka-ukalar, gaz quyib berilar ekan. Xo'p, akalar, mashinamizga kelsak, narxiga 8000 dollar so'ralyapti. Kimga qiziq bo'lsa, murojaat qila olasizlar. Ekranga nomerlarni qo'yamiz ukamizni. Namangan viloyati To'raqo'rg'on mashinasi 2015-yil 4-inchi pozitsiya avtomat korobka akalar. Murojaat qila olinglar Avto Vodiy kanal nomidan. Xudo xolasa, ma'qul bo'lsa mashinani nomingizga o'tkazib beriladi, olib ketishingiz mumkin. Rahmat e'tiboringiz uchun. Videoga esa bittadan like bosib qo'yish esdan chiqmasin.